Amerikadagi monopoliya Dota transfer mavsumi va 400 million dollar yig'gan o'yin. Barchaga salom, bu Kiberuz loyihasi va yaqin daqiqalar ichida hammasiga oydinlik kiritamiz. Rockstar kompaniyasi barcha muxlislardan uzr so'rashdi. GTA Trilogy Remaster o'yini Metacritic saytida eng past ball yig'gan remaster sifatida baholandi, ya'ni 0.5. 10 ballik sistemada 0.5, hattoki 1 ga ham borgani yo'q. Uni har tomonlama tanqid qilishgan, bu haqida ko'p gapirdik, ham grafikasi, ham ko'rinish, ham personajlarning yuzi, xullas har tomonlama. Remaster ustida Groove Street kompaniyasi ish olib borgan va mani fikrimcha aynan shuning uchun ham remaster jonaqa qoniqarli chiqmagan. Ya'ni aynan shu Rockstar o'z ishlaganida balki kutilganidek zo'r chiqishi mumkin edi, lekin boshqa kompaniya qilgani uchun biroz to'g'ri kelmagan. Bu haqida Rockstar kompaniyasini o'zi ham aytib o'tgan, ya'ni mana shu trilogiya kompaniyani filosofiyasiga, kompaniyani stilistikasiga umuman mos kelmaydi va shuning uchun ham uzr so'rab, bu o'yinning ustida, xatolarning ustida ish olib borishga va'da berishgan. Endi oldingi versiyalari ham sotuvga qaytariladi. Da, u sotuvdan olib tashlangan edi, chunki mana bu yangi trilogiya yaxshi ketish uchun, yaxshi yish uchun uni olib tashlashgan edi. Endi afsuski, oldingilarni qaytarib, uni tekinga berishadi. Faqat siz mana shu yangi remasterni sotib olgan bo'lsangiz, ya'ni uzr tariqasida bonus o'yinni qo'shib berishadi. Endi bunaqa afsonaviy fiaskodan keyin o'z obro'ligini tiklash uchun har narsaga tayyor bo'lishadi, hamma narsa qilib ko'rishadi. Lekin yaqin orada bu obro' tiklanarmikan degan savol bor. Hozir e'tiboringizga oddiy fanat, ya'ni modder tomonidan qilingan GTA'ni mod remasterini ko'rsatamiz. Ko'rib turganingizdek, bu yerda grafika, tashqi ko'rinish, sifat, boshqaruv, o'yinchilarning harakati va shunga o'xshash ko'plab faktorlar juda ham chiroyli ko'ringan. Lekin buni hech qanaqa kompaniya, hech qanaqa rasmiy studiya qilmagan. Oddiy modder buni ustida ish olib borgan. Endi rasmiy studiya tomonidan qilingan remasterga qarang. Ko'rib turganingizdek, bu yerda juda ham ko'plab xatoliklar bor. Odamlarning yuzi, harakatlar, otishma, hamma-hammasi juda ham qo'pol qilib aytganda dishovi ko'rinadi. Butun boshli studiya bilan oddiy modder degan remasterning farqini o'zingiz solishtirib olishingiz mumkin. Eh, agar bizda ham sifatsiz tovarlar uchun uzr so'rab pullarni qaytarib berishganida nima deyapman? Tomim ketib qolganmi meni? Riot Games rahbari Nicolo Laran Dota 2 hamda League of Legends o'rtasidagi raqobat haqida o'z fikrini bildirib o'tdi. Uni fikricha bir vaqtda o'tkazilgan World Championship hamda TI10 musobaqalari LoL o'yinini muxlislari soniga hech qanaqa ta'sir ko'rsatmagan. Tushunmagan bo'lsangiz, hozir tushuntiraman. LoL, ya'ni League of Legends o'yini Riot Games kompaniyasi tomonidan ishlab chiqariladi va shu kompaniyaning direktori Nicolo Laran aytishiga qaraganda, LoL bilan Dota orasida hech qanaqa farq yo'q, ya'ni konkurentsiya raqobat juda ham yaxshi ketyapti. Va intervyulardan birida u aytdiki, men Dota haqida musobaqa bo'lganini bilganim ham yo'q. Ya'ni okamiz 40 million dollar mukofot jamg'armasiga ega bo'lgan musobaqa haqida umuman eshitmagan ekanlar. Da. Undan tashqari Laran, Dota bizga hech qanaqa ta'sir ko'rsatmaydi, bizning o'zimiz muxlislarimiz bor, biz dunyo bo'yicha shunaqa mashhur o'yinmiz, faqat Rossiyada odamlar nimagadir Dota o'ynaydi deb aytib o'tgan. Uni gaplaridan mana shu Rossiya yoki MDH davlatlaridagi odamlar qanaqadir qolo zamondan orqada qolgan, qanaqadir eskicha fikrlab Dota o'ynab yuradigan odam deb tuyuladi. Agar sonlarga qaraydigan bo'lsak, haqiqatan ham LoL bo'yicha chempionatni ko'proq odam ko'rgan. Ya'ni Dota bo'yicha o'tkazilgan TI10 ning finalida peak payti bir vaqtda o'zida 1 millionta odam ko'rgan bo'lsa, LoLdagi World Championshipsda finaldagi peak vaqtida 3 millionta odam ko'rgan. To'g'ri, odamlar tushunishi mumkin, mana LoLni ko'proq odam ko'ryapti deb. Lekin gap boshqa joyda. Ya'ni LoLni asosan sharqiy mintaqada ko'rishadi. Xitoy va shunga chegaradosh davlatlarda. U yerda odamlar ko'p, kibersportga qiziqadigan odamlar ko'p, 1.5 milliard odam bor. Va ular orasida 3 milliontasi ko'rgani bu oddiy holat. Dota'ni 4 barobar kam odam ko'rgan bo'lsa ham, lekin har xil mintaqalar kuzatadi. Yevropa, MDH, Osiyo, Shimoliy Amerika, Janubiy Amerika, deyarli butun dunyo. Quruq sonlarni solishtiradigan bo'lsangiz, juda ko'p narsalar noto'g'ri bo'lib chiqadi. Bizani ham O'zbekistonda 80 millionta prosmotr yig'gan kliplar bor, lekin skorey всего u klipni ham, artistni ham siz umuman bilmaysiz. Dota haqidagi yangiliklarni davom ettiramiz va transfer oynasida juda ham qiziqarli holatlar ro'y beryapti. Masalan, oldingi videomizda taxmin qilganimizdek, Nightfall hamda Jerex rasman Evil Genius o'yinchisiga aylanishdi. Bilmaydiganlarga aytib o'taman, Jerex Dota o'yinining haqiqiy afsonasi hisoblanadi. U ketma-ket 2 marta jahon chempioni bo'lgan va 2019 yilgi chempionatdan keyin o'z karyerasini yakunlash haqida aytib o'tgan edi va mana endi qaytdi va uni intervyuda aytishiga qaraganda, agar shu Evil Genius komandasiga ishonch bo'lmaganda men bu o'yinga qaytmasdim. Ya'ni
Evil Genius chempion bo'ladi deb aytib o'tgan. Bu qanchalik haqiqatga yaqin yoki yo'q, buni tez orada bilib olamiz, chunki boshqa jamoalar ham o'z tarkibini kuchaytirishdi. Masalan, Virtus Pro o'ziga Yamichni qo'shib oldi va tarkib to'liq holatga keldi. Endi u yerda Pure, GPK, DM, Yamich va Ilyas bor. OG esa o'z tarkibini sezilarli darajada yoshartirdi. U yerdagi o'yinchilar ATF hamda BZM 16 yosh. To'liq tarkib ATF, BZM, Yuragi, Taiga va Misha. ATF bu hech qanaqa tashkilot emas. O'yinchining ismi Yordaniyalik Ammar Assaf va ATF Ammar the Fucker deb tarjima qilinadi. Valve monopoliyasi bo'yicha sud bo'lib o'tdi. Wolfire Games studiyasi Valve'ni Steam'dagi monopoliyada ayblab sudga berdi. Ularning fikricha, Valve Steam'dagi o'yin sotuvidan 30% daromad ko'radi va bu boshqa platformalarga qaraganda ancha baland. Undan tashqari, o'yin boshqa magazinda arzonroq sotilayotgan bo'lsa, uni oldirib tashlashga haqqi bor. Lekin Washington sudi bu ayblovni asossiz deb topib, Valve kompaniyasining faoliyati qonuniy ekanligini ta'kidlab o'tdi. Agar bizda ham monopoliyaga qarshi sud o'tkazilganida, o'rtoqlar, men rostdan tamom ketib qoldi. Dorim qani? Valorant yilning eng yaxshi o'yini. Chakagingni o'chir deyishingiz mumkin, lekin bu mening fikrim emas. Gap shundaki, 20-noyabr kuni Texasning Arlington shtatida bo'lib o'tgan eSports Awards'da kibersport bo'yicha eng kuchlilar taqdirlandi. Unga ko'ra Valorant yilning eng yaxshi kibersport disiplinasi Alexander Kostelyov, ya'ni Simple esa yilning eng yaxshi kibersportchisi deb topilgan. Undan tashqari Riot Games ga yilning eng yaxshi izdateli mukofoti berilgan. Ha, men aynan izdatel dedim, chunki izdatel so'zining o'zbekchasi nashr degani va nashr deganda odamlar asosan kitob yoki gazeta ishlab chiqarish uchun ishlatadi. O'shaning uchun izdatel desam bo'lib tushunarliroq bo'ladi, ya'ni o'yin ishlab chiqaruvchi tashkilot. Sizda qanaqadir boshqa variantlar bo'lsa, kommentga yozishingiz mumkin. Eng yaxshi streamer esa Ibai Lianis. U haqida birinchi videoyimizda aytib o'tgan edik. Juda ham qiziqarli ma'lumot. U eng kuchli futbolchilar Messi, Pique va shunga o'xshagan yulduzlar bilan birga stream qilgan. Agar qiziq bo'lsa, birinchi videoyimizni ko'ring. Va eng asosiysi, yilning eng yaxshi mobil o'yini bu albatta Free Fire. Nimaga Free Fire desangiz, chunki uni ko'p odamlar skechat qilgan, uni haligi yuklab olish statistikasi ko'tarilgan va ikkinchi marta guvoh bo'lasizki, sonlarga qarab fikr chiqarish bu biroz ahmoqona qaror. Activision kompaniyasi rahbariyati jinsiy zo'ravonlikka yengil qarashni maslahat berdi. Sinolik, hamma ishni o'zim ustasi qilgan yaxshi-da. Activision kompaniyasi rahbariyati jinsiy o'zim qilganim yaxshi. Activision Blizzard kompaniyasi rahbariyati jinsiy zo'ravonlikka yengil qarashga maslahat berdi. Mazkur kompaniya hududida odam ajratish, irqchilik va jinsiy zo'ravonliklar bo'layotgani haqida har xil mishmishlar tarqagan. Bu haqida Wall Street Journal maqola tayyorlagan va kompaniyaning sobiq xodimlari intervyuda u yerda bo'lib o'tayotgan grязные игры, ya'ni noma'qul ishlar haqida aniq va batafsil aytib o'tishgan. Ichliga qaraganda 500 ga yaqin ariza kelib tushgan va u yerda o'sha oddiy ishchidan tortib to kompaniya xo'jayiniga jinsiy zo'ravonlikda ayblanadi. Kompaniya rahbarining ismi Bobby Kotick. Albatta, Kotick bu ayblovlarni tan olmaydi. Uning aytishiga qaraganda, kompaniyada bunaqa ishlar bo'lishi mumkin emas. Biz har doim bu narsaga qarshi bo'lganmiz. Biz juda ham toza, haligi ma'qul insonlarmiz deb aytib o'tgan. Ko'pchilikning fikricha, bu ish joyida alkogol ichish ortidan kelib chiqishi mumkin, da u yerda ish vaqtida ichish mumkin va ba'zi birlarning aytishiga qaraganda, qizlarni ichirib qo'yib, haligi kayfini oshirib ularga zo'ravonlik qilmoqchi bo'lgan paytligi ham bo'lgan ekan. Kompaniyaga homiylik qilayotgan investorlar 31 dekabrgacha muddat berishdi. Yo Kotick ishdan ketish kerak, yoki umuman direktorlik tarkibini boshqatdan ko'rib chiqishadi. Eslatib o'tamiz, Activision Blizzard bu Activision va Blizzard kompaniyalarini qo'shilishidan tashkil topgan yangi kompaniya. Ular Warcraft, Overwatch, Hearthstone, Candy Crush va albatta Call of Duty o'yinlari orqali hammaga tanilishgan. Va biz hozir aynan Call of Duty Vanguard va uning atrofida sodir bo'lgan shov-shuvlar haqida gaplashamiz. Bu o'yin haqida qanaqadir fikr bildirishdan oldin eslatib o'tmoqchimanki, oxirgi 2 yil ichida chiqayotgan o'yinlarning deyarli hammasi tomoshabinlarda biroz negativ taassurot qoldiryapti. Buni eng asosiy sababi, o'yin ishlab chiqarish boshlanganida texnologiyalar biroz boshqacharoq bo'ladi. Ular 2-3 yil davomida o'ylab ishlab chiqargungacha texnologiyalar biroz o'zgarib ketadi. Bu birinchi sabab. Bunga yaqqol misol Cyberpunk. U o'yin ustida ish ancha yil avval boshlanganida va yildan yilga kuchayib boraverdi. Unga yarasha kompyuterlar, videokarta, texnologiya, protsessor hammasi kuchayib boraverdi va bir-birini quvib o'tish qiyin bo'ldi va haligacha ham
Cyberpunk oxirigacha ishlanmagan. Haligacha unda juda ham ko'p kamchiliklar bor. Ikkinchidan bo'lsa, ko'p kompaniyalar raqobatni sindirish uchun juda ham kuchli, juda ham mo'shni o'yinlar ishlab chiqarib, plankani juda ham oshirib yuborishgan va endi hozir u plankani sakrab o'tish qiyin bo'libdi. Bu o'sha Battlefield, bu o'sha Call of Duty, Cyberpunk, GTA va hokazo. Ya'ni yangi chiqayotgan o'yinlar eski versiyalardan deyarli hech qanaqa farq qilayotgani yo'q. Va Call of Duty 2-chi jahon urushi voqealariga asoslangan sujet parallel dunyo haqida gapiradi. Ya'ni u real voqealarga asoslangan, lekin reallikka hech qanaqa aloqasi yo'q. 4 ta bosh qahramon atrofida tuzilgan maxsus guruh fashistlarning maxfiy ma'lumotlarini qo'lga kiritishlari kerak bo'ladi. Lekin ular nemislar tomonidan qo'lga olinadi va asosiy voqealar guruhning tergovi atrofida sodir bo'ladi. O'yinidayam kuzatilganida. Brat, siz ham to'g'ri kelmaysiz. Uzr, kasting yopildi, to'g'ri kelmaysiz ham. Hozir bitta qisam chiqdi. Bo'lsin, delay casting, я подхожу, хорошо? O'key, o'key. Подписка, лайк, босила. Eng yaxshi передача. Как называется? Киберус. Киберус. Очень хорош. Все смотрим. Все семьёй, да? Umuman olib qaraganda o'yindagi voqealar va uning logikasiga bir qancha savollar bor. O'yinchilar ko'p missiyalar zerikarli va sodda bo'lib qolgan deb o'yinni ayblashdi. Qahramonlar ishonchli emas. Ya'ni ular uchun o'ynayotgan paytingiz hech qanaqa his-hayajon sezmaysiz, hech qanaqa drama, hech qanaqa qiziq voqea yo'q. Chunki ular oddiy ishlangan. Masalan, snayper qiz Polina juda kuchli, chidamli va mart qiz. U bir o'zi 1000 ta nemis askarini osonlikcha o'ldirib tashlashi mumkin. Nu, hayotda bunaqasi bo'lishi mumkin emas-ku. Bu haqida o'ylaganingizdan keyin o'z-o'zidan fikringiz bo'linadi va o'yinga nisbatan bo'lgan ixlosingiz juda pasayadi. Ko'pchilik netishiga qaraganda NPC, ya'ni o'zimizni tilda aytadigan bo'lsak, kompyuter botlari juda ahmoqona ishlangan. Ulardagi sun'iy aql deyarli hech narsaga qodir emas. Ya'ni siz dushman bilan jang qilmaysiz, shunchaki tir o'ynaysiz. Keyin siz xuddi Assassin's Creedda bo'lganidek parkur qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Boshqarishi qiyin bo'lishiga qaramasdan chiroyli va hayajonli ishlangan havodagi jang yoki yoqimli grafika sizni xursand qilishi mumkin. Umumiy syujetni 4-5 soatda tugatib qo'yasiz. Zamonaviy muammolarni ko'tarish maqsadida har xil irq, jins va millat vakillari qo'shilgan. Qora tanli komandir, snayper ayol, avstraliyalik soldat. 2-jahon urushi paytida qora tanli komandir. Bu absurd. Nimaga bu o'yinda gay qahramonlar yo'q? Hayronman. Bunisiga mayli. Eng glavniysi otishma yaxshi bo'lishi kerak deysiz mumkin. Ha, otishma rostdan ham yaxshi. Lekin normalli jang sahnasi boshlanguncha uzoq vaqt piyoda yurishingiz kerak bo'ladi. Bunaqa muammo Battlefield o'yinida ham kuzatilgan edi. Multiplayer yaxshi, lekin Modern Warfare 2019 dan shunday olib kopiya qilingan va shunchaki yangi karta bilan qurol aslaha qo'shilgan. Buziladigan devor va eshiklar hammada har xil taassurot uyg'otadi. Xullas, chetdan olib qaraganda Call of Duty yoki uning raqobatdoshi Battlefield juda ham chiroyli, juda ham epichni zo'r ko'rinadi. Lekin eng asosiy muammo shundaki, ular oldingi qismlardan deyarli hech qanaqa farq qilishmaydi. Qanaqadir yengillik, qanaqadir innovatsiya, qanaqadir prorif yo'q. Aynan shu ko'plab gamer va muxlislarni asosiy e'tiroziga aylangan. Va ko'pchilik insonlar Call of Duty allaqachon o'lgan deb unga qo'l siltab bo'lishdi. Star Citizen o'yiniga katta miqdorda donat qilindi. Unchalik mashhur bo'lmagan Cloud Imperium Games kompaniyasi 2012-yildan beri kosmik simulator janridagi Star Citizen o'yini ustida ish olib borib kelmoqda. O'yin yaxshi chiqishi uchun crowdfundingga start berilgan. Hozir ko'pchiligingiz so'rashingiz mumkin, crowdfunding nima u, qanaqa tushunarsiz gap deb. Crowdfunding bu xuddi xayriya, ehsonga o'xshagan narsa, faqat qiynalgan, bir buzilgan narsaga emas, aksincha rivojlanayotgan narsaga xayriya qilish. Rivojlanayotgan biznes, ijod, o'yinlar ishlab chiqarish va hokazo. Va o'sha 2012-yildan beri donat qilinadi, ya'ni o'sha xayriya ehson pullari ularga beriladi va 2012-yildan beri hozirgi paytgacha o'yin 400 million dollar pul yig'gan. 400 million dollar, Karl. Buncha puliga kosmos haqida o'yin ishlab, undan ortgan puliga raketa yasab, rostakasin kosmosga uchib ketsa bo'ladi. Bu 400 million dollar pul yig'ilishida o'rtacha 4 million ta odam ishtirok etgan, ya'ni 4 million ta odam dunyoning har xil chekkalaridan mana shu o'yin ijodkorlariga pul jo'natishgan. Siz ham o'ylab qolishingiz mumkin, dunyoning boshqa chekkasidagi tanishimga men qanaqa pul jo'natsam bo'lar ekan, hech qanaqa foiz va hech qanaqa komissiyasiz deb. Javobini o'zingiz yaxshi bilsangiz kerak. Ipak yo'li bank va uning virtual Visa kartalari.
bu narsa haqida gapirib hech qachon charchamayman, chunki bu haqiqatan ham katta plus, hech qanaqa foiz, hech qanaqa komissiyasiz, oson va eng asosiysi xavfsiz pul o'tkazmalari yoki to'lovlar. Internetdagi xohlagan xaridingizni shunchaki bir nechta yengil harakatlar orqali oson amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. Batafsil ma'lumot video ostidagi silkada tanishib chiqing, o'rganing va kartaga ega bo'ling. Hammasi siz o'ylaganingizdan ancha oson. Lekin bu o'yinga Star Citizen nomini berilishi biroz g'alati. Menda boshqa variantlar bor. Masalan, Ahmadboyning fazodagi sarguzashtlari, xo'rlangan yulduzlar yoki kosmический giveaway. O'zingizga yoqqan variantni bemalol tanlab olishingiz mumkin. Endi qiziqarli kommentlarni o'qiymiz. Okay, YouTube'ga ham video chiqaring. Brat, PUBG'ni kompyuterda o'ynayman, qotyotdi. YouTube'ga kirib, sizning videolaringizni yoqib, eshitib, PUBG'dagi ovozni o'chirib o'ynasam qotmayapti. Serioz erkak gap. Men sizga bunoqa kommentlar yozmaslikni maslahat bergan bo'lardim, chunki bu juda ham katta sir, juda maxfiy ma'lumot. Agar siz shu PUBG o'ynayotgan paytingizda aynan mani videoyimni qo'yib, skoristni 1.75 qilib, PUBG'ning ovozini o'chirib, mana ovozini baland qilib qo'ysangiz, har bitta otayotgan o'qingiz to'g'ri borib tegadi. Bu juda ham sirli cheat, bu qanaqadir o'sha yangi maxfiy lag deydi-yu o'yinning ichidagi. Buni lekin hech kim aytmaydi. Bo'yi uzun qizlarning bo'yi kichkina erkaklarga qaraganda tug'ish ehtimoli ko'proq. Lekin bo'yi kichkina erkaklar yaxshi sog'lom farzandlar tug'adi. Menimcha loyihamiz tarixidagi eng zo'r komment, aka kommentni qanday qilib yozadi? Bu holatga qanday izoh berishni ham bilmayman, lekin men xolisanglar agar sizda mabodo qanaqadir tushunchalar kamlik qilsa, tajribasiz bo'lsanglar, master class o'tishim mumkin. Soat atigi $150,000 juda ham 6-7 yil oldin yozilib qo'yishingiz kerak bu master klassga va qanaqa komment yozish, qanaqa like bosish, qanaqa obuna bo'lish va qanaqa loyihani boshidan oxirigacha tomosha qilishni o'rgataman. Bu juda ham maxfiy, juda ham sirli va juda ham original podxod. Xolisanglar pastdagi silkiga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Mani kommentimni ham keyingi videongizda o'qib ko'ring. Hamma videolaringizni ko'rib erinmay like bosib chiqdim, brat. At dushi. To'yingizga chaqiring. Xizmat qilamiz. Buncha prosmotr past. Mobile Legends haqida oling, prosmotr ko'payadi. Bo'ldi, Mobile Legends haqida qilaman. Agar 2.5 millionta prosmotr yig'masa, yopizga javob berasiz. Somsa pishirib berasiz bizga. Всё. Bu kibersport olamidagi eng so'nggi va qaynoq yangiliklar haqida Kiber O'z loyihasi edi. Har doimgidek like bosgansiz, bilaman, obuna bo'lib qo'ygansiz, boshdan oxirigacha ko'rdingiz. Pastdagi silkiga ham o'tinglar. Albatta bu bizga. Agar shu narsa bo'lmasa, bizning loyihamiz qiynalib qolishi mumkin. O'zingizlar yaxshi bilasizlar. Har doimgidek mushugingiz bo'lsa, mushugingizni boshini silab qo'yinglar, kuchugingizni to'ydirib ovqatlantiringlar. Uxlashdan oldin haligi joyga kirib chiqib, hammasini joy-joyiga qo'yib, to'polon qilmasdan hammasini yaxshi o'tkazinglar. Bizdan uzoqlashib ketmang, chunki haftasiga 2 marta video chiqaramiz. Shuning uchun sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ehtiyot bo'ling.